The Dragon Warrior. It's who I am. Kung-Fu Panda 4 filmi Amerika kinoprokatining eng yetakchisi deb topildi. Ushbu filmning premyerasi mart oyining 1-choragida bo'lib o'tdi va multfilm bir vaqtning o'zida AQShning 4035 ta kinoteatrida debyut qildi. Kung-Fu Panda 4 franshizasi namoyishining ilk kunidayoq 58.3 million dollar daromad keltirdi va Amerika kinoprokatida 1 o'rinni egalladi. Yangi animatsion film o'zining 2 va 3 qismlardan ham yuqoriroq ko'rsatkichni qayd etdi. Hamda франшиза дебютining muvaffaqiyatiga yaqinlashdi. Ushbu multfilmning 1 qismi 2008-yilda 60 million dollar miqdorida pul ishlab topgan edi. Jahon kinoprokatida Kung Fu Panda 4 yana 22 million dollar foyda oldi va umumiy hisobda 80 million dollardan ortiq daromadga chiqdi. Mart oyida AQShda eng ko'p ko'rilgan filmlar reytingida 2-o'rinni Dune 2 filmi o'rin oldi.